Siz ham sushi roll tayyorlash qiyin, qimmat va hamma uchun emas deb o'ylaysizmi? Men ham oldinlari xuddi shunday deb o'ylardim, lekin adashgan ekanman. Aslida uy sharoitida o'zimizning oddiy masalliqlar bilan atigi 20 daqiqada restoran sushilaridan qolishmaydigan mazali va eng asosiysi 100% halol sushi tayyorlash mumkin. Ishonmaysizmi? Videoni oxirigacha ko'ring. Sushini ilk bor tayyorlayotganlar ham professionallardek uddalay olishiga kafolat beraman. Endi gapni ko'paytirmasdan ishga o'tamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi avokado, sir, dudlangan kolbasa, kimdir lasosdan, ya'ni qizil baliqdan foydalansa ham bo'ladi. Menga yoqmaydi, shuning uchun men qizil baliq ishlatmadim. Mana shu firmani tvorojniy siridan oldim. Undan tashqari mayonez, keyin bodring, krab palochka. Xullas, mana shu yerda ko'rib turganlaringizdan foydalanyapman. Keyin soya ham albatta esingizdan chiqmasin, eng asosiysilardan. Xullas, bizga risli uksus kerak, ya'ni guruch sirkasi. Menda uyimda guruch sirkasi yo'q ekan, shu sababdan men uzum sirkasidan foydalandim. Yana undan tashqari albatta bizga eng asosiylaridan biri nori, ya'ni mana shu sushimizni o'raydigan narsani nomini nori deb aytadi. Ya'ni bu dengiz bargi, dengiz o'tlaridan tayyorlangan dengiz bargi. Xullas, shuning ismini nori deydi. Men mana shu noridan foydalandim. Guruchni yuvish, pishirish jarayonini videoga olish esimdan chiqib qolgani uchun shunchaki og'zaki tushuntirib aytib o'taman. Ya'ni men 1 kilogramm pishgan guruchdan foydalandim. Ya'ni bu uchun menga 400-450 gramm xom guruch kerak bo'ldi. Shu 450 gramm xom guruchni toza oqar suvda, sovuq suvda 7 marotaba yuvib tashladim. Toki birinchimizni suvi tiniq bo'lgunicha. Bilamiz hammamiz, guruchni yuvganda guruchimizni suvi oppoq bo'ladi. Mana shu oppoq suv ko'rinmasligi kerak. Ya'ni tiniq bo'lguncha yaxshilab 7 marotaba yuvib tashlaymiz. Ana undan keyin idishimizni, ya'ni past olovga qo'yamiz-da-yu, guruchni ustidan taxminan 540-560 gramm suv solamiz, sovuq suv solamiz va uni dimlashga qo'yamiz. Ya'ni boshida suvimiz sovuq bo'lgani uchun guruchimiz oldin suvimiz qaynaguncha bir baland olovda qo'yamiz. Lekin og'zini ochish mumkin emas umuman. Og'zini yopib, uni baland olovga 2 daqiqa qo'yamiz-da-yu, 2 daqiqadan so'ng uni xuddi osh pishirgandek past olovga qo'yamiz-da-yu va og'zini dimlab, ya'ni yopib qo'yamiz. U taxminan 15-20 daqiqada, maksimum 15-20 daqiqada guruchimiz tayyor bo'ladi. Faqat ehtiyot bo'lamiz, guruchimizni tagi olmasligi kerak, kuyib qolmasligi kerak. Shundan keyin guruchimiz pishgandan keyin, vaqt o'tgandan keyin guruch pishadi. Guruch pishgandan keyin qozonimizni chetga olib, uni sovitishga qo'yamiz. Guruch sovigandan keyin, yaxshi sovigandan keyin guruchimizga, ya'ni nachinka tayyorlaymiz uksusdan. O'sha guruchli sirkamizni olamiz. Guruchli sirkamizdan 100-120 gramm guruchning sirkasini solib, ustidan 50-60 gramm shakar solamiz va tabiga ko'ra 10-15 gramm tuz solamiz. Va kuyib ketmasligi uchun eng past olovga qo'yib, gazni ustiga shakarlarimiz, tuzlarimiz erishi uchun uni yaxshilab kovlab turamiz gazga. Mana ko'rib turganingizdek, shakarlarimiz hammasi yaxshi eridi. Mana shunaqa tiniq holda kelishi kerak. Endi sirni olib sixakdan o'tkazamiz. Bu bizga zapеченный roll qilishimiz uchun kerak bo'ladi. Biz bunga mayonezni olib, ozgina sir va krab palochka qo'shamiz maydalangandan. Endi har kim tabiga ko'ra soladi. Masalan, men ham o'zim xohlaganimcha soldim. Bu krab palochka qo'shmasangiz ham bo'ladi, lekin men qo'shdim, sababi bizga yoqadi. Krab palochkani yaxshi ko'ramiz, shu uchun krab palochka bilan sirni ham qo'shib qo'ydim. Xullas,
Hammasini aralashtirib chetga surib qo'yamiz va ichidagi nachinkalari uchun, masalan, man dudlangan indeykani oldim. Kolbasa olib bo'lmadim. Dudlangan indeykani mana shunaqa somoncha shakliga to'g'rab olamiz. Undan tashqari, ichida qanaqa nachinka qo'ymoqchi bo'lsak, masalan, hammasini somon shaklida to'g'rab olamiz. Masalan, man krabiy palochkani, dudlangan indeykani, bodring va avokadoni somoncha shakliga to'g'rab oldim hammasini. Siz agar til bo'lsa, molni tilidan dudlangani bo'lsa yo kolbasa bo'lsa farqi yo'q. Qanaqa uyingizda, xonadoningizda narsalaringiz bo'lsa, xohlasangiz o'shalarni nachinka sifatida ishlatishingiz mumkin. Masalan, man avokadoni judayam yaxshi ko'raman. Shu sababdan ko'proq avokado soldim. Xullas kalom, endi tayyorlab qo'ygan nachinkalarimizni chetga surib, guruchimizni tayyorlaymiz. Guruchimizga tayyorlab qo'ygan sousimizni, ya'ni uksusli sous tayyorlagandik, shuni olib, sovigan guruchga qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. So'ng mana shunaqa aylana shakl berib, ikkita idishga olib qo'yamiz. Keyin mana shu norini chappa rostasi bo'ladi. G'adir-g'idir tomoni ichkari qismiga bo'ladi. Silliq tomoni yuza qismiga bo'ladi. Mana shu yuza qismini pastga yerga qaratgan holatda qo'yib, g'adir-budir tomoniga guruchimizni terib, undan keyin tvorожный sirimizni mana shunaqa tortma meshokga, ya'ni kremniy meshokga solib, mana shunaqa holatda qo'yib chiqdim. Keyin ichidagi nachinkalarni terishni boshladim. Mana shu shaklda ichidagi nachinkalarni terishni boshladim. Keyin biz buni sekin-astalik bilan xuddi ruletni o'ragandek o'rashni boshlaymiz. Mana nachinkamizni ham terib oldik. Endi xuddi ruletni o'ragandek chiroyli qilib o'rashni boshlaymiz. Masalan, man mana shu shaklda o'rayapman. Men ham juda unaqa professional emasman. Qo'limdan kelguncha harakat qildim. Ko'rib turganingizdek, menda ham xatolar bor. Men ham xatolar bilan o'rayman. Mana shu turishda o'rab chiqdim. Mana ko'rib turganingizdek, to'rtburchak qilib, обязательно to'rtburchak holatida o'rash kerak. Rulet masalan aylana bo'lsa, biz sushilarimizni to'rtburchak shaklda o'raymiz. Unutgan gaplarimni videodan ham ko'rib, o'zingiz anglab olishingiz mumkin. Xullas, o'rab olgan sushilarimizni pichoq yordamida kesib olamiz va kesib olganimizdan keyin tayyorlab qo'ygan zapechenniy uchun nachinkamizni olib, shunaqa sushilarimizni ustiga qo'yib chiqamiz va 170-180 gradusda 2 daqiqadan 3-4 daqiqa, maksimum 5 daqiqagacha ustidagi nachinkasini pishishi uchun, ya'ni erib yaxshigina o'ziga olishi uchun pishirib olamiz. Pishgandan keyin mana shu ko'rinishga keladi. Mana soya nima uchun kerak edi bizga? Soyasi bitta idishga birga bir nachinka tayyorlaymiz. Masalan, 1 ложка soyaga 1 ложка shakar va 1 ложка sovuq suv solinadi va uchalasi aralashtiriladi. Shunda bizga tayyor nachinka bo'ladi. Mana shu tayyor nachinkamizga sushilarimizni solib, bemalol maza qilib iste'mol qilsak bo'ladi. Mazasi juda ham mazali. Restoranlardan qolishmaydi. Zato eng asosiysi halol o'zimiz uy sharoitida tayyorlab yeganimiz yaxshiroq. Chunki biz bilmaymiz qanaqa mahsulotlar restorandan olib yeganimizda qanaqa mahsulotlar halol emasligiga hech kim bizga kafolat bermaydi, lekin biz o'zimiz uyda tayyorlaganimizga o'zimiz kafolat bera olamiz, chunki halol mahsulotlardan 100% foydalanamiz.